Ayol go'zallik va sadoqat timsoli. Ayol ulug' va tabarruk ona simosi. Inson zoti borki, olamdagi barcha yaxshilik va ezguliklarni, hayotning sirru asrorlari va saboqlarini onaning mehr-saxobati tufayli o'rganadi. Ayollarga qancha ehtirom ko'rsatsak, shuncha oz. 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan O'zbek milliy akademik drama teatrida Toshkent kimyo-texnologiya institutining ayol pedagog qizlar uchun konsert dasturi o'tkazildi. So'nggi yillarda jamiyatimizda xotin-qizlar har jihatdan qo'llab-quvvatlanib kelinayotgani sir emas. Toshkent kimyo-texnologiya institutida 200 nafarga yaqin ayol o'qituvchilar faoliyat olib boradi. Ularning 80 nafarga yaqinini oliy ma'yorlar tashkil etadi. Shuni o'zi ham oliygohda xotin-qizlarga qaratilayotgan e'tiborning yaqqol namunasidir. Konsert dasturi avvalda so'z olganlar sog'lom avlodni barkamol qilib tarbiyalashda munis ayollarimizning o'rni katta ekanligini ta'kidlashdi. Olima ayollarimiz, talaba qizlarimiz, doktorantlarimiz, magistrantlarimiz uchun ayolga ehtirom deb nomlangan ma'naviy ma'rifiy tadbirni tashkil etyapmiz. Biz har yili mana shunday tadbirlarni o'tkazib boramiz. Ushbu tadbirda 500 dan ortiq mana ayollarimiz ishtirok etishyapti. Mana 100 dan ortiq doktorantlarimiz bo'lsa, shulardan 40 dan ortig'i bu ayol doktorantlarimiz. Ana ularni ham mana ustoz shogird tizimi sifatida, yosh olima sifatida mana ilmga yo'naltirib, ularni ham olima ayol sifatida tayyorlash bizning asosiy maqsadimiz. Shu kuni institutda uzoq yillar ta'lim sohasida mehnat qilib, tarmoqqa munosib kadrlarni tayyorlashda o'z hissasini qo'shib kelayotgan bir qator o'qituvchi va professorlarga ehtirom ko'rsatilib, ularga tashakkurnoma va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Katta e'tibor berib, alohida mana bugun bayramda tabriklab, sovg'a salomlab, tashakkurnomalar berishdi. Familiyam aytgandi, hayajonlanib ketdim. Rahmat rahbariyatimizga. Shundan so'ng estrada xonandalari tomonidan diltortar navolar ijro etilib, yig'ilganlarga haqiqiy bayramona kayfiyat taqdim etildi. O'zlarimizda tahsil oladigan magistr talabalarimizga juda ham katta imkoniyatlar yaratilgan ularga, masalan, kontrakt masalasi bo'yicha ham katta imkoniyatlar yaratilgan. Xotin-qizlarga e'tibor juda ham katta hisoblanadi. Masalan, o'qish jarayonida ham qaraydigan bo'lsak, o'qish jarayonida ham xotin-qizlarga juda ham katta e'tiborlar berilgan. Bayram munosabati bilan bizlarni ko'plagan katta o'qituvchilarimizni va xodimlarimizni, onaxonlarimizni tabrikladilar. Bu bizlarga yana ham ish faoliyatimizni yana ham yuksaltirishga, yana ham o'zlarimizning ustida ko'proq ishlashimizga bu bizlarga qanday bir turtki hisoblanadi. Tadbir davomida O'zbek milliy akademik drama teatri aktyorlari tomonidan O'zgalar dardi nomli spektakl namoyish etildi. Rustam Rustamov, Avaz Xolmo'minov, Poytaxt.